G'aflat botqog'iga tubsiz botganlar, qabr azobidan qayg'urmaganlar, jannatdan zarra umid qilmaganlar, oxiratdan beg'am bo'lgan benamozlar, Allohning rahmatidan chetda qolganlar, tunlari xotirjam xurrak otarlar, Allohning barakasidan quruq qolganlar, bomdod namozini qazo qilganlar. Qalbi tun kabi qaro bo'lganlar, o'ylanmay uyalmay zino qilarlar, Allohdan hayo qilmay gunohim ne derlar, peshin namozini qazo qilganlar. O'zga erlardan ayolan qizg'onmaganlar, qizlari tor kiysa ham parvo qilmaslar, jannat neligin bilmas dayuslar, asr namozini qazo qilganlar. O'g'li vijdonsiz sudxo'r bo'lsa ham, tunlari hattoki uyga kelmasa ham, uning esa hamisha parvoyi falak shom namozini qazo qilganlar. Kun bo'yi dunyo deb yelib yugurar, dunyo deb hattoki o'lib tirilar, xufton bo'lmayin cho'chqadek yotar, xufton namozini qazo qilganlar. Agar so'zlarimni eshitsangizlar, o'tgan umringizni o'ylab ko'ringlar, yagona Allohdan qalbdan qo'rqinglar, hech bo'lmasa farz namozini qazo qilmanglar.